8 sotixlik 5 xonali uyni obzor qilamiz. Mana shu uyimiz. Mana shu yerdan shu yergacha bo'lgan uy, mana shu uyimiz. Bu tarafımız o'sha molxona. Yaqin polni akamiz mollarga mos qilgan. Mana ko'ryapsizlar, tepasi xashaxona, tagida mollar va mavoslar turibdi, boqilgan, boqilyapti ekan. Assalomu alaykum. Qadirdonlar, sizlar bilan Muhammad Umid uy-joy kanalidan. Bugun biz Toshkent shahar Qibray tumani O'nqo'rg'on mahallasidan 8 sotixlik 5 xonali uyni obzor qilamiz. Mana shu uyimiz. Mana shu yerdan shu yergacha bo'lgan uy, mana shu uyimiz. 5 xonali uyimiz. Mana bu ko'chalari, mana ko'chalari keng, asfalt qilingan. Buni orientiri Selxoz institutni yonidan 5 km yonidagi svetofordan 5 km to'g'riga yurganda o'ng qo'lga kirib kelinadi. Yonida katta to'yxona bor. O'sha ham orientir bo'ladi. Toshkent shahar Qibray tumani O'nqo'rg'on mahallasida. Mana shu xonadonimiz sotilyapti. Katta xonadon, vaqti zo'r xonadon ekan. 5 xonali xonadon. Hozir sizlarga ichkaridan kirib, obzor qilib beramiz. İçkarlarını az kirib bir çıralı kılıp, abzor kılıp çıkarmız. Asıl konudan kırayla bunu. Katta konudan. Havluların hepsi katta bana. Kirişi. Bekle bir. Törtte beşte maşını yiyem kirtar. Katta maşını yiyem bunu bir molol kirardı bekle. Katta Isuzu maşınları yiyem bir molol kirardı. Konudan. 8 sotixlik 5 xonali konudan. Asıllarga. İçkarlardan birinci kursatamız. Xonaning umumiy ko'rinishi. Zaborda orqasida molxonalar bor ekan, ularni ham ko'rsatamiz. Sizlarga xonalarni ichkaridan bir ko'rsatib chiqamiz. Bismillah. Mana shunaqangi katta xonadon, zal. O'ng qo'ldagi xonamiz mana. Taxminan bu 3.5 ga 5-5.5 metrlar bor taxminan. Mana shu xonadan. Biz keyingisini ham ko'rsatamiz sizlarga. Mana bu yer endi detski ekan. Bu yer ham 3.5 ga bir 5 metrlar bor. Mana bu bolalarning xonasi ekan. Shunaqa katta zali bor. Bunu yerde geleceği de mayta ikide eşik var eken ikide eşik şimdi ortasından bölüp ikide xona hocalıkı kısağın bol alın. Sonra kelin aladı genlerge Allah'ı da kıp eşik açı birsek bol alın bana maşetten. Moş yıkıp bana. İkide divarda ortasından şunu da yapıladı. Biyak Allah'ı da biyak Allah'ı da bol alın. O şunu da kıvasalar ingizken bol alın. Yani xoğlunun umumi görünüşü bana. Katta aligi. Buyoqda 3 ta. Buyoqda 1 ta keyin, buyoqda 1 ta bor ekan. Opsi 5 ta xona. Oshxona alohida. Xonamiz yopiq ekan. Bularni ko'rsataman sizlarga. Unisi endi katta xona, mehmonxona qilsalaringiz ham bo'ladi. Eshigi ochiq bo'lganda sizlarga ko'rsatardim. Buyoqda ham mana bitta xona bor. Buyoq ham taxminan 3.5-4 metrga shu 5-6 metrlik xona. Spakulyovkalar tortilgan bitta bo'y yopishtirilsa bo'ldi. Eshiklari taxta eshik. Buyog'imiz oshxona. Oshxonamiz. Svetofor. Shularni bir ko'ramiz hozir. Svet, gaz, svet, suvdan muammosi yo'q deyapti egasi. Вообще gaz VIP deyapti. Girpini yonida joylashgan quloqni boshlaymiz deydi. Mana shu xonadonimiz. Bu yerda
devorda buyog'ini agorod qilingan, mana rayhonlar, qalampirlar bor. Bu tarafımız uchun molxona. Akamiz mol bilan shug'ullanar ekan. Mana bu yerda yana alohida gaz qo'ygan ekan, gazini, rakinalar bor. Bular esa boyagi akamiz molostlar bilan mollar bilan shug'ullanar ekan. Bu yerda qovun suvlari, chet yemlarni chetda qaynatib berar ekan. Alohida qilingan. Bu bo'lsa mana buyog'imizdan vaqti kattami. Olpishi qovunimiz 8 sotixlik. Mana buyog'ini polni akamiz mollarga mos qilgan. Mana ko'ryapsizlar, tepasi xashaxona, tagida mollar va mavoslar turibdi, boqilgan, boqilyapti ekan. Bular endi oldiga bormadik. Mana bu yerda yem sog'ichlar qilingan, mana navislari baland. Mana shunaqangi zo'r joy. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, tagidagi nomerga aloqaga chiqsalaringiz, egasini nomeri. Uylaringizni shunaqa qilib reklama qildirmoqchi bo'lsalaringiz, bizlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Nomerlarimiz 99lik 328 05 84 99lik 328 05 84 borib, chiroyli qilib, shunaqa qilib videoobzor qilib beramiz. Kanalga qo'yib, sotilishiga yordam beramiz. Uy egasi nomerini esa tagiga yozib ketamiz. Uyimizning narxini egasi telefon qilsa o'zim aytaman dedi. Qanchaga sotasiz desak, telefon qilsa o'zimiz kelishib olamiz dedi. Narxini aytmanglar dedi, shunga narxini aytmadik. Telefon qilasizlar, egasi bilan kelishib, savdolashib olaverasizlar. Mana shu xonadonimiz. Toshkent shahar, Qibray tumani, Unqo'rg'on mahallasida joylashgan. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like, podpiska esdan chiqmasin. Reklama qildirmoqchi bo'lsalaringiz, nomerlarimiz o'sha. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.